Ya'ni bir onda realliklarimizni har xil yaratsak bo'ladi, ya'ni o'zgartirsak bo'ladi. Biz lekin o'sha bitta o'lchamga tushib qolganimizda shuni haqiqat deb o'ylaymizda o'tirib qolamiz. Aslida ongimizni mahsulida hamma narsani o'zgartira olamiz. Ba'zi narsalar o'zgartira olmaymiz, to'g'ri. Demak, nimanidir o'zgartira olmayapsizmi? Demak, sizni yo chastotangiz yetmayapti, ya'ni chastota vibratsiyani oshirish kerak darhol. Yoki sizni shu o'lchamda hali qiladigan ishingiz bor. Yoki sizga qanaqadir bilim yetishmayapti. Bo'ldi, shu 3 ta o'zgartiramiz. Lekin har onda o'zgartirish mumkin. Shuning uchun doimiy chastota muhim, vibratsiyani oshirib borishimiz muhim. Vibratsiyani qanday oshiramiz? Initiatsiyalar, ya'ni yuqori vibratsiyalik masterlarni initiatsiyalari, mantralar, gurularni mantralari, komillikka erishgan insonlarni mantralari va yuqori vibratsiyali musiqalar yordamida, ya'ni musiqa, ton. O'zi hamma o'sha qushlarda, mana suvda, hammasida bor, tashqi olamda bor. Ko'proq tabiat bilan uyg'unlikda, ko'proq tabiat bilan, daraxtlar bilan uyg'unlikda oshiramiz. Qushlarni ovozini eshitib ham oshirishimiz mumkin va yuqori vibratsiyali musiqali tonlar. Shunaqangi chuqur, ongda chuqur o'lchamlarda vibratsiyali, ya'ni yuqori vibratsiyali musiqalar olib berishadi. Shulardan biz demak vibratsiyamizni oshirib, chastotamizni oshirib, realliklarimizni o'zgartirish o'lchamiga o'tib olarkanmiz. Demak, rosayam muhim pulda o'sha pul bor degan o'lchamga o'tish. Misol uchun, sizda pul yo'q degan iqrorlik paydo bo'ldimi, siz o'zingizga darhol ayting: "Men ishonmayman bunga. Men ishonmayman bunga. Menda pul bor, keladi, men yarata olaman. Men hozir yarataman pulni" deb o'zingizga o'zingiz qayta-qayta takrorlab o'tiring.